Aziz do'stlar, xonimlar va janoblar, aziz muxlislar, bizni kuzatib turgan aziz tomoshabinlar. Biz yana faoliyatimizni davom ettiryapmiz. Qarang, birinchi xonadonda kirib biz G'ofur akamizga quvonch ulashdik. Demak, ikkinchi xonadonga Feruza akamizni yo'qlab boramiz. Ammo qayerlardan? Bu sirligicha qola qolsin. Demak, kuzatib borasiz. Kuzatuv davomida qayerga borib, kimni tabriklaganingizni tomosha qilasiz. Yana qalblarga quvonch ulashda davom etyapmiz. Bizdan azizlar uzoqlashmang. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mo'min Ramazon oylari muborak bo'lsin. Bezovta qilmadikmi? Shuhrat akamizning xonadonlariga to'g'ri keldik-a? Avvalambor bugungi shukronali kunlar. Ro'za Ramazon oylar. 12 oy sultoni bo'lmish muborak Ramazon bilan qutlamoq uchun tashrif buyurdik. Gulnoza opajon, biz xonadoningizga tashrif buyurdik. Ana shunday muborak onlar bilan sizni muborakbod etgani. Albatta, barchalarimizning xonadonimizga baxt, tinchlik, xotirjamlik hukmronlik qilsin. Mana shu muborak ayyomda tutilgan ro'zalarimiz dargohiga qabul bo'lsin. Qilingan gunohlarimizdan Alloh o'zi bizni saqlasin. Qilgan gunohlarimizni o'zi kechirsin. Demak, Gulnoz opa, qalbingiz quvonchlarga to'lsin. Bosgan izlaringiz gullarga, nurlarga. Avvaliga sizga savol bilan murojaat qilmoqchiman-da. Tabiiyki, xonadoningizga avvalasi nima maqsadda tashrif buyurdik? Ukamni tug'ilgan kuni munosabati bilan Feruza okajon mana bir kamlik yoshga to'ldilar. Shuni tug'ilgan kuniga xush kelibsizlar qilamiz. Albatta, bugun okajoningiz Feruza akani tug'ilgan kunlari bilan muborakbod etgani. Qolaversa, Feruza akamizni sizdek ham go'zallikda, ham latofatda tengi yo'q. Opajonlari borligiga behisob shukronalar bo'lsin. Dunyo turgunicha turing. Mana shu kunlarimizda go'zallik sizni tark etmasin. Endi agar mumkin bo'lsa Feruza aka, sizni davramizni badiiy markaziga taklif qilgan bo'lardik. Feruza aka, bugungi shukronali onlaringiz muborak bo'lsin. Tavallud topsiz. Tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Feruza aka, aybga buyurmaysiz, necha yoshga qarshi oldingiz? Farzandlaringizdan, yaqinlaringizdan so'raganimizda, hali odam yaqinimiz 18 ga kirgan deydilar. To'g'ri. Ilohim mana shunday qalbingiz ham, ko'nglingiz ham, jismingiz ham yoshligicha qolsin. Feruza aka, sizga bir savol bilan murojaat qilmoqchiman-da, bugun topingchi. O'ylab ko'ringchi, sizga mana shunday quvonchni, shunday surprizlarni, tabriklarni kim qilishi mumkin? Kim bo'lar? Qaysi farzandlaringiz? O'zim qizim Shahnoza. Albatta, bugun chet ellarda yurgan musofir sog'inchidan sizga guldastalar yasab, Shahnoza qizingiz, turmush o'rtog'ingiz Nargiza opamlar, Avazbek kuyovingiz, qolaversa Farruxjon o'g'lingiz, albatta keliningiz Samandarjon o'g'lingiz hamda nabiralaringiz, jondan sevgan izingizdan borguvchi nabiralaringiz Muslimaoy, Temurbeklarni tabriklarni yetkazamiz deya tashrif buyurdik. Bugun Feruza aka, bugun farzandlaringiz qolaversa Shahnoza xonim aytyaptilar. Biz tug'ilganimizda eng nafis otni tanladilar. Qizlarning ichida yagona bo'lsin, iboli bo'lsin dedilar. O'g'illarim izlarimdan borguvchi izlar bo'lsin. Ot o'rnini bosuvchi toylar bo'lsin. Orqamdan qolguvchi bo'lsin. Chirog'imni yoquvchi bo'lsin. Ziriyo davomchisi
avlod davomchisi ilmga, xalqimga xizmat qiladigan farzand bo'lsin deya tarbiyaladingiz. O'zingiz yemadingiz, yedirdingiz. O'zingiz kiymadingiz, kiydirdingiz. Birovdan kam qilmadingiz. Beminnat xizmatingiz uchun qanchalar qilsa-da, qilganlarimiz kam. Oilamiz ustuni, oilamiz kayvonisi, dunyo turguncha turing. Qarangki, bugun farzandlarni o'stiribsiz. Farzandlar o'stirib, niyatlaringiz pok. Bu umr mehnatdan, qo'llaringiz qadoq. 60 ga kirmasdan qarang sochlaringizda oq. Otajonim, sizni sevmasam, kimni sevaman? Axir otajonim davlatim, onam mani jannatim deya dunyodagi barcha samimiy niyatlarni sizga tiladilar. Ezgu tilaklari albatta ijobat bo'lsin. Bugun farzandlaringizga aytadigan bir og'iz so'zingiz bo'lsa marhamat, unutilmas lahzalarimizga muhrlanib qolsin. Avvalambor rahmat. Mana kutmagandim mana. Albatta hayajonlanamiz. Har kimning ham sochlariga oq tushsin, ajin tushsin, yuzlariga dog' tushsin. Har kimning ham asodib atalmish hassa tushib qo'llariga to'ylar qilib, yaxshi kunlar qilib, yelkalardan tog'lar tushsin. Bugun farzandlaringiz ikki misr she'rni o'qib berishimizni so'radilar. Dil izhorlarimiz mana shu she'rlarda mujassam deya. Qadringizni bugun juda yetyapman men. Sabrim tog'in sinab o'tyapman men. Sabog'ingiz dilga to'yib yutyapman men. Baxtimizga doim omon bo'ling otajonim. Uzoq umr peshvosini ko'ring otajonim. Halol topib ustimizni but qilgansiz. Ko'nglimizda iymon xalqin qont qilgansiz. Bu yo'llardan mashaqqatni siz ko'rgansiz. Endi bugun rohatimiz ko'ring ota. Yuzga kirsam siz yonimda turing ota. Siz tufayli dunyo ko'rib dunyo bo'ldim. Goho to'yib, goho g'amgin, goho kuldim. Ota dardim qandayligini bugun bildim. Baxtimizga doim sog'lom bo'ling ota. Shodliklarda davr davron suring ota. O'zi yemay farzandlarni to'q bo'lsin degan ota ekan, musibatda tirgak bo'lgan ota ekan, og'ir kunda ko'mak bo'lgan. Duo go'yim baxtimizga bo'ling amon, farzandlarni rohatini ko'ring ota deya. Bugun davlatim otajonim, savlatim otajonim deya mana shunday chiroyli misralarni sizga keltirishimizni so'radilar. Albatta otajon, onam yaralib, ota yaralmish. Ota so'ng onadan farzand taralmish. Otasiz hayotga nuqta qadalmish. Otajonim ulug'siz, men uchun ulug'. Boshimning tojisiz. Qilgan duolaringiz bizni savlatimiz, borligingiz bizni davlatimiz. Ikki dunyo saodati sizga hamroh bo'lsin. Moh Ramazon ro'za oylarini ajri savoblari barchamizga hamroh bo'lsin deya bugun Alloh nomi zikr etilgan muqaddas Qur'on kitoblarini sizga taqdim etishimizni so'radilar. Qolaversa bugun jiyanim jigarim deb chopgan
to'ylarda, hashamlarda bosh bo'lgan. Bizni onamizdek bag'rlarini ochib, bor mehrini bizga bergan ammajonimni bugungi shukronali onlar bilan tabriklab qo'ying dedilar. Ular ham dunyo turguncha tursinlar. Yuzlaridan tabassum, lablaridan kulgu arimasin dedilar. Xonadonlarda hamisha yaxshi kunlar bo'lsin. Yaxshi kunlarda biz jiyanlar quvonch ulashda charchamaylik deya niyatlar bildirdilar. Agar mana shu davramizga mumkin bo'lsa, shu xonadon sohibi Shuhrat akamizni chorlab ikki og'izgina shirin tilaklarini tavallud ayyomini nishonlab turgan qaynalari bilasizda, qaynalari shaniga, ya'ni Firuz akamiz shaniga bildirishlariga ruxsat bersak. Marhamat. Nima deymiz? Shu qaynimiz yuzaga kelsin. Baraka qilsin, baxtli, tinch bo'lsin. Topgan yaxshi kunga turdiga. Dunyosi keng bo'lsin, aka-ukasi ko'p bo'lsin. Apalarni, ukalarini, aka-ukalar baxtli, sog' bo'lsin. Yuzaga kelsin. Tabrik. Cho'lab qo'ying. Ezgu niyat, samimiy tilaklar o'zingizga hamroh bo'lsin. Shuhrat podsho, Gulnoza amajon, Firuz aka bilasizmi? Odamzod dunyoga kelar ekan-u, hamma narsaga to'yib yashar ekan. Kimdir molga, kimdir dunyoga, kimdir shonu, kimdir shuhratga. Allohning o'zi kechirsin-u, yashashdan ham to'yib ketadiganlar bo'lar ekan. Lekin inson dunyoga kelib bitta narsa, mehrga to'ymay yashar ekan. Qarang, tomirlarda qonimiz bir, tikon kirsa, jonimiz bir. Jigarim baxtimga hamisha sog' bo'lsinlar deya bugun Gulnoz opamiz ham chiroyli niyatlarni ko'ngillarga tikkanlar. Ikki og'izgina ezgu niyat, samimiy tilaklarini operator yigitlarimiz tarixga muhrlab qo'ysin. Marhamat. Allohim bukajonim qo'shganlari bilan qo'sha qilib kelinim bilan uzoq umr ko'rsinlar. Farruxjonim, Shahnozayam, Samandarjonim bu safar kelganlarda uni ham o'ylantirib, uni ham kelinlar olib, bilan ham kelinlar bilan qo'sha qilib yursin. Hammalar sog' bo'lsin. Ota-onam ko'rmagan umrlarini ular ko'rib uzoqlarga yashashsinlar. Hammalar sog' bo'linglar, kelganlar uchun rahmat sizlarga. Albatta bugun opajon Firuz akam aytyaptilar. Onajonim ko'rar ko'zlarisiz. Onajonim yurar izlarisiz. Otajonimni taftini, onajonim mehrini bugun sizda ko'rdim deyaptilar. Keling bugungi kun bilan bir muborakbod etib, bag'ringizga bosib qo'ying, tabriklab qo'ying. Qo'linglar bo'sh bo'lsa, bitta qarsaklar bilan qarsillatib tabriklab qo'ying. Niyatimiz butun xonadoninglarda hamisha yaxshi kunlar bo'lsin. Ilohim, butun sinsa-da, yaxshi kunlarda, to'ylarda sinsin. Mana shu xonadonni eshigi hamisha yaxshi kunlarda ochilsin. Tug'ilgan kunni shirinliksiz tasavvur qilish qiyin. Qolaversa Firuz akamizni qalblari hamisha quvonchlarga to'lsin. Hayotlari shirin bo'lsin deya bugun farzandlar tomonidan maxsus keltirilgan shirinliklarimizni taqdim etamiz. Endi eng so'nggi tabrigimiz qoldi, ya'ni farzandlarning istaklari. Bugungi kun bir umr tarixga muhrlanib qolsin. Bir g'ubordan chiqib jigarlar, jiyanlar, qavm qarindoshlar chiroyli davramizda o'ynasinlar, tarixga muhrlanib qolsin dedilar. Mana shu sho'x taronalarimizni siz uchun yo'lladilar.
kunimiz to'y bo'lsin, har kunimiz bayram bo'lsin. O'yin kulgidan, mana shunday xursandchiliklardan yaratganni o'zi ayirmasin. Yana bir bor Feruza aka tug'ilgan kuningiz, tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Qalbingiz quvonchlarga to'lsin, umringiz uzoq bo'lsin, rizqingiz butun bo'lsin. Bugun sizga qilgan Shahnoza oy qizingiz, qolaversa farzandlaringiz barchalarini qaytar dunyo deyishadi. Bu dunyo qaytsin farzandlarida. Ularning farzandlari ham ehtiromlar ko'rsatganda yana duo qilgan bilaklaringiz tolmasin. Nabira, evara, chevaralarning kamolini ko'rib, mana shunday hamisha yosh bo'lib yosharib yurish sizga nasib etsin. Oz bo'lsa-da farzandlarni tabrigini yetkaza bilgan bo'lsak, bilingki biz baxtiyormiz. Xonadoningizda hamisha yaxshi kunlar bo'lsin. Yaxshi kunlaringizda Nilfarxon ijodiy guruhi bilan hamnafas. Omon bo'linglar. Xayr demaymiz. Ko'rganda, ko'rishguncha umringiz uzoq bo'lsin. Tug'ilgan kunlaringiz yana bir bor muborak bo'lsin. Хайрли Ахшам. Добрый вечер, уважаемые дамы и господа, наши телезрители. Otalar ulug'dir, otalar ulug'. Qo'ydi. Mana chiroqchi. Bo'ldi ketdi. O'zi javob qilib bo'lib qolinglar endi. Nima bo'ldimi? Tezashdik. Lekin biza kech qolgan. Kuzatib boring, like qo'shishni unutmang.